Ko'nglingiz bog'iga guldasta qo'yib, gullardan poyandoz to'sholmaymizmi? Biringiz singlimsiz, biringiz opam. Sizlarga rahmatlar aytolmaymizmi? Ayoldan azizroq bormikan bir zot? Ko'nglingiz bir bora so'rolmaymizmi? Sizlardan o'zgani ulug'lab atab, sizlarga rahmatlar aytolmaymizmi? Tinmaysiz oila deb yugurib yelib, yig'laysiz ba'zida g'amlarga to'lib, dardingiz birovga aytolmay yutib, sizlarga rahmatlar aytolmaymizmi? Ishdan qaytsak, kechikkan bo'lsak, eshikka qarab uxlolmaysiz hech. Keling, mehrli siylayik sizlarni shu dam. Sizlarga rahmatlar aytolmaymizmi? Ayoldek go'zal, guldek musaffo, asrasak jannatda joy bo'lar shaffof. Tuhfalar olaylik, yuring hoziroq. Ularga tashakkur yo'llolmaymizmi? Siz o'zbegim ayollarini bayramingiz ila qutlolmaymizmi?